29-chi test elektrolitik dissotsiyalanish o'zbekcha to'plamda, 28-chi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi. 2 litr 0,4 maylarli HX kislota eritmasida kislota hisobiga hosil bo'lgan zarrachalar Avogadro soniga teng bo'lsa, HX kislotaning dissotsiyalanish darajasini toping. Zarrachalar soni Avogadro soniga teng degani bu 6.02 10 darajasi 23 ga teng degan. Ya'ni 1 mol. 1 mol. Avogadro soniga teng bo'lgan zarrachalar 1 mol bo'ladi. HX dan qanaqa zarrachalar hosil bo'ladi? Dissotsiyalansa H+ X- hosil bo'ladi. Endi 2 litr 0,4 mollarli degani 2 ni ko'paytiradigan bo'lsam 0,4 ga bu yerda chiqadi 0,8 mol dastlabki modda. Dastlabki modda 0,8 mol bor. Mana bu HX dan. Endi hosil bo'lgan zarrachalar barcha zarrachalar. Aytaylik X moli dissotsiyaga uchraydi, dissotsiyalanadi. Bundan hosil bo'ladi X va bundan hosil bo'ladi X. 0,8 minus X qoladi. Dastlabki kislotadan plus 2X hosil bo'ladi ikkita ion. Kation va anion. Demak, bu yerda hosil bo'ladi 0,8 plus X zarrachalar soni. Va shu 1 ga teng bo'lishi kerak. Mana bu yerda molni bilamiz. Demak, X teng 0,2 bo'lishi kerak. 0,2, ya'ni 0,2 mol dissotsiyalansa 0,2 mol hosil bo'ladi. Vodorod 0,2 mol hosil bo'ladi anion. 0,4 bo'ladi hammasi bo'lib. 0,8 dan 0,2 ni ayirsam 0,6 qoladi dastlab. 0,6 ga 0,4 qo'shsam 1 mol bo'ladi barcha zarrachalar. Demak, kislotaning dissotsiyalanish darajasini toping. 0,2 si dissotsiyalandi 0,8 dan. 0,2 taqsim 0,8 bu dissotsiyalanish darajasi ulushda foizda 100 ga ko'paytirish kerak. Ya'ni bu 1/4 bo'ladi ulushda. 1 taqsim 4 C variant.